O'zbekiston Respublikasi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi multimedia markazi taqdim etadi. Auto News. Assalomu alaykum, yangiliklar taqdimoti bilan studiyada Nargiza Qulmatova. Dastur davomida. Karantin davrida belgilangan tartib-qoidalarga rioya etmaslik holatlari. Ichki ishlar organi xodimlari qanday holatlarda fuqaro va tashkilot avtomobilidan majburiy tartibda foydalanishi mumkin? Hamda yurtimizda sodir etilgan yo'l transport hodisalarining qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Auto News. Yurtimizda koronavirus infeksiyasi keng tarqalishining oldini olish maqsadida qat'iy rioya etilishi belgilangan karantin talablari e'lon qilinishiga qaramay, afsuski mazkur talablarga amal qilmaslik holatlari qayd etilmoqda. Karantin davrida belgilangan tartib-qoidalarga rioya etmaslik holatlarini aniqlash borasida Ichki ishlar vazirligi Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan madad va hamkor maxsus tadbirlari amalga oshirilmoqda. Mazkur tadbir davomida joriy yilning 10-may sanasida respublikamiz hududida jami 6299 ta qoida buzarlik aniqlangan. Natijada 807 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 664 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 25 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 334 ta, maxsus stikersiz harakatlanish esa 118 ta ekanligi qayd etildi. Auto News. Ichki ishlar organlari xodimlari qanday holatlarda tashkilot va fuqaro avtomobilidan majburiy tartibda foydalanishi mumkin? O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunining 20-moddasiga asosan Ichki ishlar organlari xodimlari tabiiy ofat yuz bergan joyga borish, shoshilinch tibbiy yordamga muhtoj fuqarolarni tibbiy muassasalarga olib borish, jinoyat sodir etgan shaxslarni ta'qib qilish va Ichki ishlar organlariga olib kelish, hodisa joyiga yoki Ichki ishlar organlarining shaxsiy tarkibini jangovar trevoga bo'yicha to'plash joyiga borish uchun fuqarolarning avtomobilidan majburiy tartibda foydalanishi mumkin. Yuqoridagi holatlarda transport vositasidan foydalanilganligi faktini tasdiqlovchi hamda undan foydalangan ichki ishlar organi xodimini identifikatsiyalovchi hujjat beriladi. Auto News. Respublika hududida sodir etilgan yo'l transport hodisalariga to'xtaladigan bo'lsak, joriy yilning 10-may sanasida yurtimizda jami 7 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan bo'lib, shundan o'lim bilan yakun topgan holatlar soni 1 ta. Farg'ona viloyatida Matiz hamda Damas rusumli transport vositalari ishtirokida to'qnashuv qayd etildi. Toshloq tumanida yashovchi haydovchi Matiz rusumli avtomobilni belgilangan tezlik me'yorlariga amal qilmay hamda oraliq masofani saqlamay boshqarishi natijasida o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan Damas rusumli transport vositasiga borib urilgan. Sodir etilgan to'qnashuv oqibatida Matiz yo'lovchisi shifoxonaga yotqizilgan. Qashqadaryo viloyatida haydovchining yo'l harakati qoidalariga rioya etmasligi natijasida baxtsiz hodisa yuz berdi. Chiroqchi tumanida yashagan fuqaro UMZ rusumli traktorni tirkamasi bilan birgalikda Koson tumani Alatun qishlog'i hududida ichki notekis dala yo'lidan boshqarib ketayotib, yo'lning chetki qismiga chiqayotib, traktorning baloni chuqurga tushib ketishi natijasida yo'l transport hodisasini sodir etgan. Oqibatda UMZ haydovchisi olgan tan jarohatlari tufayli voqea joyida vafot etgan. Andijon viloyatida yo'l transport hodisasi voyaga yetmagan piyoda ishtirokida sodir bo'ldi. Marhamat tumanida yashovchi haydovchi Matiz rusumli avtomobilda tezlikni me'yoridan oshirib harakatlanishi natijasida to'xtashga ulgurmay yo'l chetida harakatlanib ketayotgan 2-sinf o'quvchisini urib yuborgan. Mazkur yo'l transport hodisasi oqibatida voyaga yetmagan piyoda shifoxonaga yotqizilgan. Auto News. Hurmatli harakat ishtirokchilari, karantin maskanlarida o'tkazilayotgan chora-tadbirlar xavfli infeksiya tarqalishining oldini olish maqsadida amalga oshirilayotganligini unutmang. Shu bois, aziz yurtdoshlar, karantin qoidalariga amal qiling. Zarurat tug'ilmaganda maqsadsiz ko'chaga chiqmang. Sinovli kunlarda oilangiz bag'rida bo'ling, uyda qoling. Siz O'zbekiston Respublikasi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi multimedia markazi tomonidan tayyorlangan Auto News dasturi bilan tanishdingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.